Mashina, mashina. Mana aka, menga qara, nimaga meni aldaysan? Menga erkanim aqlli котёл sotuvding. Buni tutayapti, nima sotasan menga? Nima, nima, sabandozda nima baqir-chaqir? E, bergan pullarim halolmi senga? Nima, Halol nima? pul berdim, bola chaqaga nimaga aldabsan? Qaydan ko'tarib kelding buni? Menga котёл deb sotding shuni, qara Qaydan buni. qurib ketgan sen sakalatni bergansan, котёл ing endi tayyor bo'lyapti. Ye, bu Kallang boshqamidi joyidami? bu? Kecha заказ berding, Ay, ertaga доставка sini qilib beraman. Voy, Mana ta'sir bu qilyapti-da menga, nima Mana- qilay? Mana bu котёл lardan senga доставка sini qilib beraman. Ha. Asabimni buzib, qayda pechkalar Ey, ko'tarib narxini boshqatdan boshim og'rib ketyapti. Narxini Arzondan kerak dedim, mana arzoni mana shu bo'ladi. 70 kvadrat joyda isitib beradi, 3 ta xonangni isitaveradi. Narxi 2,5 million so'm. 2,5 million? Ha, kattaroq kerak desang, mana bular 300 kvadratli bo'ladi, 150 kvadratdan boshlanib, 3,5 ming kvadratgacha esa beramiz. Narxi 1050 dollardan boshlanadi. Xohlasang mana shuni Wi-Fi miya, xohlasang mana shuni обычный miya qo'yib beriladi. 220 motor двойной elektr bo'ladi. Elektron qismiga 1 yil, котёл ni o'ziga 2 yil garantiya. Vodiy bo'ylab доставка si bepul bo'ladi. Men senga mana stabilizatorlar. Menga kim berib yubordi uni bu bir narsa? Men qayerdan bilaman, pastli raqamlarga aloqa. Ishchilaringga mashinnik sen. Mana shunday mashinalar jo'natib qo'yinglar mana shu videoni.